Assalomu alaykum aziz Lifehouse kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan videolarimizni qoldirmasdan qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan g'oyatda xursandmiz. Kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bugungi videomizda biz sizlarga eng so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan to'y tantanalarda va oqshomlarda kiyishga to'g'ri keladigan oqshom liboslarini taqdim etishga qaror qildik. Ushbu oqshom liboslari Turkiya Bishkek shahrida tikib sotuvga chiqarilayotgan oqshom liboslardir. Bunday liboslarni buyurtma asosida Turkiya shahridan yetkazib berishimiz mumkin. Poligul chevar tikuvchilarimiz ushbu liboslar fasonlaridan andoza olgan holda o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar andozalarini yaratib tikib berishlari mumkin. Videomiz orqali tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, biz bundan xursand bo'lamiz albatta. Telegram selkamizni va telefon raqamimizni opisaniyada yozib qoldirib boryapmiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirib borsangiz, navbatdagi videolarimizda obunachilarimizning xohish va istaklarini inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Yana undan tashqari, biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizni ham qoldirmasdan tomosha qilib borishingizni tavsiya etamiz. Chunki keyingi videolarimizda bundanda chiroyli, yanada go'zal, maftunkor, takrorlanmas liboslar, kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Nafaqat liboslar, balki oyoq kiyimlari, mavsumiy liboslar, kuz, qish, bahor mavsumi uchun palto, kardigan va kurtkalarni ham taqdim etib boramiz. Kanalimizdagi liboslar, kiyim-kechaklarning ko'pchiligi hozirda sotuvda. Liboslarning baholarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.